Hello. Nilüfar Sotvaldiyeva, boyvachchaga, chet elligi ergetib, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi xotin bo'lib tegan degan. Nima bor oshxonamda? Ovqat qilmayman dedingiz. Voy, endi necha pulga oldinglar? Endi oldik. Endi may yemasam ham boshqa shikoyatlar bor ekan-ku. Chiqib manasini ko'rmagan ekanman ustida, lekin sizikida ko'rdim. Chiqing bu yoqqa. Bronz palisiga ham kirib urasiz, bilasiz. Bir 10,000 sarfladim lekin. Hamma yoni ochar ekan bu qiz. Voyaqinda ancha ko'p oldim Toshkentdan, Laziza. Qancha? Endi ko'p. Jurnalistiz bizani O'zbekistonda kim ekan 5000 dollarga yuradigan jurnal. Nimangizni olib ketsammikin deb qidiraman. Yo'q, hech narsa olib ketmaysiz. Hech narsa bermayman. Kelinglar, mana men bugun mana bu yoqqa keldim, bu yoqqa keldim degan hozir to'qib chiqibsa shu narsalarni. Yo'q, yozmaganman bu savollarni. Ijarada turganimiz haqida. Bo'ldi, asalmini hamma joyi ochib mana o'tiradi Munisa, bizani keldi. Munisa, ehtiyot bo'ling. Har bitta oy bu magazin. Qur'oniga mashang, o'da ko'man. Mana mamma, davay, быстрее, buni yuragi siqilib ketdi. Mana Valeriy Meladze, Ja Xalifla kelgan to'ydan bir payt ko'ynayini kiysam, mana shu dahshat ochig'i. Voy, nima deydi? Men nima uyatli nima ish qilyapman? Voy, anqara berayotgan savolni bu juda ham anonim deydi. Voy, bu darro provokatsiya yaxshi bo'ldi. Mana bittim. Qo'qonga ketayotganlarda perevalda avariya bo'lganlar. Chunki yosh bola shunaqa mazormi? Mana nima ne urishdilarsiz? Qad bor boshlaydi, lekin menga bu narsa berilmagan. Qiziq. Shkopingiz qiziq. Ha, shkopingiz to'lib. Keyinchalik bu narsalar bo'ldi. Va nihoyat sizning uyingizga ham bostirib keladigan kun bor ekan-ku. Mana endi tutildingiz. Agar uyda bo'lsalar, hozir ko'ramiz. Hello. Assalomu alaykum. Tinchlikmi? Ha, tarmatsizmi? Yaxshisiz. Rahmat. O'zingizchi assalomu alaykum. Ma'lum qursam, ashlayt otganingizni eshitib o'shadan keldim oldingizga. Men eshitmayman. Ha, yo'q, ovoz eshitib qolgan. Assalomu alaykum. Rahmat. Men topdingiz. Zoomsiz. Endi bilasizmi, men hamma yon topaman. Adres bildim mana qayerda. Aytmaganingiz uchun ham topdim mana. Sizni 1 yildan beri qidirib, orqangizdan kechqurun kelib, mana shu yashashni bilib qoldim. Kirsam ma'lum? Endi kelibsiz shuncha. Hayronlar, mana Nilfar sotib oldi va hozir shoktala. Lazizni qarab keldi ekandim. Assalom. Har galgidek xatga shoshmasiz. Tabrik ketishin kerak. Mayli, endi biz endi mehmon otangdek ulug' deyshadi, shuning uchun endi kirmasam bo'ldi. Kamera ishlab turdi hozir. Agar kirgizmasangiz, Nilfar sotib oldi. Do'stlarim ham kelishmaganim yo'q. Do'stlar. Yenge deb ishonchim. Mana endi biz yaxshi niyatlar ila sovg'alar bilan mana keldik. Sovg'a emas. Ha, unda kirsaman de. Kirsaman. Endi kiringlar. Sovg'amiz yaxshi ham, sovg'amiz bor ekan, kiringlar. Shu sovg'a bo'xona kirib olamiz de. Mana sizga mikrofon ovozingiz yaxshi chiqishi uchun. Mana o'z ovozim yaxshi chiqadi-yu. Bilaman, ham kerak emas. Sizning ovozingiz yaxshi chiqadi. Baribir endi kameralarda bilasiz-ku, past gapirib qolishimiz mumkin, pichirlab qolishingiz mumkin, o'shani ham muhrlashimiz kerak. Mayli. Uyingiz chiroyli ekan-a? Endi mana sizga sovg'amiz berib qo'y, oldindan. Bering, sovg'ani bering. Birinchi savollar berishdan oldin, televizor o'chirib qo'ysa bo'ladi? Bo'ladi. Hali qo'yib qolatdi bo'lmasam. Voy, mayli. Kim berarsa telefonni savollar. Zerikmaslik uchun televizor qo'yib qo'ygandim. Nima qilyapti deysiz o'zi? Kiyimimni almashtirib ketmoqchi edim to'yga. Ha, shunaqadan keldim. Oddiy to'y, odamlar yaxshi kuni. Endi bilasizmi, men ana to'yga borishimmi? Xullas savol kelganda, Nilufar sotib oldi yo faqat boyvachchilarning to'yiga boradi deb. Men chaqirgan odamlarning to'yiga boraman, Aziza, faqat boyvachchilarniman. Lekin men to'yim kelmadingiz-da. A siz chunki menga 12-12 degan bir chiroyli sanani tanlagansiz. Menga oldindan aytib qo'yishgandi. Siz Versalda bo'laman dedingiz, lekin Versalda Shahram G'iyosovning to'yi edi. O'zgardi, o'zgardi, joyi o'zgardi. Shahram G'iyosov to'y bo'lganligi uchun meni o'sha nima qilgan, bron qilgan odamlar u to'y band deb, chunki yo, chunki men sizga sababini aytaman. Shahram G'iyosov to'yi Buxoroda bo'lish kerak bo'lgan ekan birinchi. O'shaning uchun ular etdi bron qilishgani, lekin hali bilishmagan ekan. Birinchi Buxoroda bo'ladimi u to'y yoki Toshkentda bo'ladimi? Lekin bab to'yda bo'ldi shu kun, to'g'rimi? Shahram to'yida bo'lmadim, boshqa to'yda bo'ldi. Shahram to'yiga biz agent 00 seminar yubordik. Imini Versalga to'yida bo'ldi. 12-chi Dilfar bilan bormi yo'mi? Keyin qarsam yo'la. A demak uylariga borib qimmatbaho sovg'alarni oldim. Menga bilasizmi, hozir esa qulay bo'lgan, hozir men Hilton mehmonxonasiga juda ham yaqinman. O'shaning uchun ko'pincha shu Hilton mehmonxonasidagi to'ylarga boryapman. Menga yaxshi-da, o'shaning uchun. Siz moshingiz bor o'tingizda, to'g'rimi? 12-da Hiltonda ishladim. Endi markaz bor. Borib kelurasiz. To'g'ri, bor. Endi nima deydi? Baribir ana nima deydi? Yaqin bo'lsa qulaydi. Qaytishingiz ham yaqin. Va hozir qanaqa qaytaman? Yo'l o'ylaysiz-ku hozir. To'g'ri. Ancha yo'qman de. Nima mashina haydaysiz? Volkswagen Auditor elektromobil haydayman. Ha, yaxshi. Shuning uchun sizga mana Atomy kompaniyasidan shampun olib keldim. Shaxsan o'zim ishlataman bu shampunni 2 yildan beri. Bu reklama emas. Mashina so'raganingizga men mashinam uchun birini olib kelsam deb o'yladim.
Главное переход кылмаш жок. Өзүңүз сочиз үчүн салонго көп барасыз, пастаны кылат экен кылас. Салонго коюп койсоз, этап-майтап шатасыз, шампунь, бальзам сатасыз. Сочторуңуз ялтырлаганда кийин мен сизге савал бермокчуман де. Лазиза шок уз. Эмне үчүн шок уз дешеди сизге? Мен өзү башкача сайт кылмакчы идим номуна. Мен биринчи болуп өзү нолдан өзүм башлаганмын, шок узду. Кийин каракчыларны хоз колу түшүп калды, ошончо лайза шок уз кылып алдым. Хамманы шокко түшүргөнүм үчүн директорубуз давай шок уз кылабыз деп болуп турдум. Эмне кылып шокко түшүргөнсүз? Силер менен мында бир тектик гаплашканыбызда биз концертке барганбыз. Шокко салган кызмассыз, оддий хамма катары. Ошончодан үйгө келишимди хаалайсыз? Yo, endi chi to'g'risini aytaman men sizga. Men nima deydi? Bilasiz, o'zi sal anu shaxsiy nima deydi, hayotimmi, qanaqadir bir o'zimning shaxsiy hududlarimmi ozgina nima deydi, himoya qiladigan qizman. Himoya qilar ekan. Eng ko'rsatadigan, himoya qilaman de. Eng ko'p ko'rsatadigan bu o'zim bilan qizimni ko'rsatishim mumkin. Qolgan, misol uchun narsalarni chali ko'rsatish yo'q deyman. Nima aytmoqchisiz masalan? Yani saçmana uyan değil bu barbi kanakadır şahsi hudut değil. Doğru. Şuanca nama dedi, onun çali hem... Ben turmuş ortağı hazırlık koyladım. Yani turmuş ortağı, ben turmuş ortağı benim, ben haklama gelmiş için, ben özü haklama gelmiş için. Ama yenge bilesin mi kanakayı informasyon etip geldi? Şimdi belki hafa bularsız, belki bulmazsız, hala siz bu narsan kesip taşıyımız, hala siz kaladı bu saval. Yok, ben bunu narsalaga adatlanı koydum. Onda kadış yendi, Nilüfar satı aldı ve bayvaççaga, çeteyliliği ergeteyip, bayligini uzlaştırı alıp, ajrashdi deshti. Zo'r ekan, lekin zo'r gap aytishdi. Londonda tanishganmiz, 2012-yil, bilsangiz, Londonda Olimpiada o'yinlari bo'lgan. O'shanda biz Ladies and gentlemen degan bo'lsangiz, oh, Nilufar. Yo'q, men Ladies and gentlemen deb bormaganman, chunki biz aytdik, London Olimpiadasida hali nima deydi, ishtirok etadigan darajada. Balki ishtirok etib qolarsiz hozir. Men o'sha payt borganman, biz o'shanda nima desam ekan, o'sha O'zbekiston delegatsiyasi bilan birgalikda, ya'ni kim o'zan O'zbekistonlik sportchilar uchun Olimpiya shaharchasida turli bayram tadbirlari bo'ladi-yu, faqat ular o'sha nima deydi, sport maydonlarida emas, balki bo'sh vaqtlarini ham mazmunli o'tkazish uchun o'sha san'atkorlar ularga turli nimalar o'tkazib berishardi, madaniy tadbirlar. Ana mana shu tadbirlarda ishtirok etish maqsadida borganimda, bizani Olimpiya o'yinlari chempioni bor, erkin kurash bo'yicha Artur Taymazov, mana shu Artur Taymazov uchun ana nima deydi, balet qilishga borganimizda yonma-yon o'tirib qolganmiz, ana o'shani tanishib qolganmiz. Ha, chidarli. Sumkamni qo'yib qo'yaman, aytmasangiz ham Nargizapam berorgan atimini oldida. Buni obязательно ishlating, xo'p? Xo'p. Nargizapam sizga beradi. Nargizapam kimlar? Nargiz atimi kompaniyasida. Ular o'zlari yig'isadilar, hammayoni biznesi ham boshlaganlar. Xullas biznesmen bo'lib, aynan shu atimikdan Toshkentda 2 tuylari bor, Namanganda 2 tuylari bor, Ikariya deb tuylari bor. Xullas 5 tuylari bor. Xullas biz ham shukrlik etib beraylik deb sizga olib keldim. Siz hozir ana avvalgi mavzuga qaytadigan bo'lsak, chet ellik odamga turmushga chiqib, boyligini o'zlashtirib ajrashdi dedingiz-ku. Ana nima deydi, boyvachcha odamlarga, O'zbekistonda yashaydigan boyvachcha odamlarga 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi xotin bo'lib tegan degan turli versiyalar ham bor. Bunaqa bu borada turli versiyalar. Bilasiz, odamlar shunaqaki bir nimani bilmasa, o'zi u yog'ini o'ylab topishga, to'xtatishga harakat qilishadi, lekin aslida nima deydi, ana nima desam ekan, oddiy inson, hech qanaqa nima deydi, biznesmen. Yo, biznesmen, lekin u nima deydi? Ha, biz deyarli bir xil, ana nima deydi? Topishimiz, pul topishimiz bir xil. Qachondir to'g'ri mendan balki balaroq bo'lgandirlar. Endi biz tengmiz, shuning uchun bir-birimizga sallab gaplashamiz, endi ko'proq rus tilida muloqot qilamiz. Hammasi oddiy, unaqa hech kimni o'margani yo'q, yo'q, Lyubimi deb hech ham chaqirmagan ekanman. Otlarni aytasiz? Lekin yana bitta narsa eshitdim, hozir salonda saqizga gapirsam, erga tegmagan-ku deyishdi. Ko'rdingiz? Qizimni qayerda nima laylaklar olib kelib berishgan. G'ayroma, mana bitta qizingiz borligini ko'plar bilmasa kerak, hali ham sizni ko'rdim. Nega faqat qizimni ko'rsataman Instagramda? Yo'q endi. Deyishgan. Lekin men hayron qoldim, yo'q, erga tegganlar qizlar ham hatto ko'r, yo'q, erga tegganmi? Men bo'lsa hali erga tegmagan, endi bitta tegsalar kerak edi, deb dedim. Bu nima deydi? Xursand qiladigan savol nima deydi? Yo'q, xursand qiladigan savol qolaversa, nima desammikin, o'zingiz haqingizda bir nimalarni eshitmoqchi bo'lsangiz, anomda yursangiz, bu haqda ham bir alohida ko'rsatib o'qisangiz bo'ladi, har xil versiyalar haqida. O'shaning uchun intervyu qilib hammasiga oydinlik kiritish kerak, ko'rdingiz? Bekorga demak kelmaydi. Yo'q, bilasizmi Aziza, men avvallari shunaqa ba kimgadir bir nimani isbotlashni balki xohlagandirman, hozir shunaqa nima vozrasta man, shunaqa yoshda man. Nechasiz? Nasib bo'lsa bu yil 41 ga to'laman. Posta. Ha, may oyida. Yosh ko'rinarkansiz. Rahmat. Lekin aytishadi, ko'zingizga qaramaguncha, og'zingizni ochmaguningizcha yoshligingizga ishonamiz, lekin shunda qarab tiliz nima qilgandan keyin bilganimizdan keyin bilamiz, ha, ancha katta ekanlar deb bilamiz deyishadi. Balkim shunaqa yoshda menga xullas gapiradigan bo'lsam, ana nima deydi, birovga bir nimani isbotlash uchun, bir nimani oydinlik kiritish uchun bu narsa nima desam ekan, birinchidan ana nima deydi, vaqtingizni zoya ketkazganingiz qoladi, ikkinchidan baribir men gapiring, men ko'rsating, o'sha mana o'zingiz aytyapsiz, odamlar baribir nima deydi,
xohlagan narsasini ko'rmoqchi bo'lgan narsasini ko'rishadi, eshitmoqchi bo'lgan narsasini eshitishadi. Shuning uchun men bunaqa narsalarga oddiy qarayman. Bilaman, endi biz nima deydi, baribir omma oldiga chiqadigan insonlarimizmi, biz haqimizda nima deydi, oddiy balki boshqa kasb egalari haqida kamroq gap so'z bo'lsa, biz haqimizda 2-3 barobar ko'proq gap bo'ladi. Chunki mashhursiz, trenddagi boshqa baribir nima deydi, qana o'sha kadr degan inson hayotda qanaqa ekanda ko'pchilik qiziqadi, o'shancha shunaqa gaplar bo'ladi, bu aniq bo'lishi. To'ppa to'g'ri. Mana bitta ham oshxonangiz bo'lsa kerak. Bu yerda oshxona ha. Oshxonangizda nimalar bor? Nimalar bor oshxonamda? Ovqat qilmayman dedingiz. Ovqat olib kelaman dedingiz. Chunki ovqat olib kelsangiz, siz baribir mana shu uyda ovqat yeysiz. Yo'q, birinchidan ovqat yeyishga ham vaqt yo'q. To'yxonaga borib ovqat yeyman. Shunaqa disko, uyda ovqat qilmayman dedingiz. Uyda ovqat yo'q. Bizdan qornimizdan to'ydi. Yaxshi qipsizlar. Restoranlarga borib keldik, lekin siz menga bilasizmi dedingiz? Ancha oldim sizni intervyu kelishganingiz, har safar surdingiz. Menimcha siz shu bilan yo'q, intervyu bo'lmaydi, deb bormoqchi bo'ldingiz, lekin biz baribir topdik sizni. Yo'q, Laziza, agarda hozir endi bilmadim, siz nechog'lik bu narsaga ahamiyat berdingiz, bermadingiz, men hozir o'zi umuman mana shu televideniya sohasida bir ijodiy tanaffusdaman. Hozir hech qaysi telekanalda ishlamayapman. Shuning uchun mana shu intervyulardan, nimalardan bilasizmi, shunaqa vaqt kelar ekan-da. Endi siz hozir mendan ancha yoshroqsiz, balki buni keyinroqchi narsasiz-u. Odam hayotida shunaqa bir period bo'lar ekan, charchar ekan-da shu narsalardan. Birinchidan o'sha ana nima deydi, odamlarning gap so'zidan, har xil nimalardan, g'iybatlardan. Ha, televideniya baribirchi energiyangiz, vaqtingiz, baribir bu narsaga jon berib ishlamasangiz, odamlarga yoqmaydi bu narsa. Qolaversa, hozir zamon ham o'zgaryapti-da, hozir trendlar o'zgaryapti. Hozir ming afsuski, baribir televideniya o'sha internet deysizmi, aynan mana shu ijtimoiy tarmoqlar oldida ancha nima deydi, odamlarga bo'lgan qiziqishi so'ngan demoqchiman-da, ya'ni odamlarning televideniyaga bo'lgan qiziqishi so'ngan. Televideniyadan ko'ra ular o'sha yangiliklarni birinchilar qatorida o'sha ijtimoiy tarmoqlardan yoki bo'lmasa shu internetdan bilib olishadi. Shuning uchun ham shuning uchun hamma shu narsalarga siqilganim uchun siqilmang. Tishlaringizni qarang, oqartirganmisiz? Oqchiq qo'ydirganmisiz? Ha, qo'ydirganmisiz. Benya. Nechi birga? Esimda yo'q. Toshkentdami? Toshkentda. Toshkentda chetda qimmat, chunki bilasizmi? Bu yerda ha? Nima? Betimmi bor? Ko'rmoqchiman. Balkon bor, betda nimamiz bor. Bu yer hali nima deydi? Zo'rmi? Hechta hali bitmagan bu yerda. Hechta bitmagan. Shahranimizni maqtamaz qilib, bet xudo xolasi. Ha, necha yil bo'ldi ko'chganingizga? Yaqinda ko'chib keldim. O'shancha chiqmaysiz. Yaqinda ko'chib keldim. Hozir yo'q, bo'lganicha yo'q. 1 yil ham bo'lmadim hali. Yo'q, 1 yil bo'lgani yo'q. Shu yangi yillar arafasida ko'chib keldim. Necha pulga oldinglar uyni? Voy, endi necha pulga oldinglar? Endi oldik-da. 100 mingga oldingizmi? 100 mingga? Ha, bundan ko'pmi? Sal ko'proq. 150. Cheklarni ko'rsatdingmi sizga Laziz? Chek ham bormi? Endi bo'ladi-yu, baribir. Bo'ladimi? Qani mana hamma yog'iz akkuratli, toza ekan-ku. Menga toza bo'lmasligi kerak. Bilmayman, endi siz anaqa uyda bo'lmayman deysiz, kim yig'ishtiradi bo'lmasa mana? Endi yordamchilar bor, uylar yig'ishtiradigan, ha. Shakaringiz ham bor ekan. Hamma narsa. Pechklaringiz bor ekan. Pechlar bor. Narsa pishirsangiz bo'lar ekan. Xalani paketlari anaqa yengil-yengil, Laziz, yengil. Yengil ekan. Xaladingizda bu narsa bormi? Hech bu odamlarning xaladiligi nima bo'lsa shu narsa. Ovqat yemaysizmi? Endi men yemasam ham boshqa shokoladlar bor ekan-ku. Mana shokolad yirkansiz. Menimcha siz parxez tutasiz kerak. Menmi? Ha. Parxez tutasizmi? Endi parxez tutmayman-u. Interval ochlik degan bir nima bor? Sistema bor bilsangiz agar. 16 soat ovqat yemasdan 8 soat ovqat yeyish kerak. Ya'ni oxirgi ovqat qabul qilgan paytingizdan 16 soat vaqt o'tish kerak. Masalan, men to'yga borib kechqurun 10 gacha ovqatlansam, mana 10 da ovqatlanish tugatsam, ertasi kuni men soat 2 da, ya'ni 16 soat o'tib, ya'ni 22 bo'lsa, ertasi kuni o'sha 14:00 da birinchi ovqat qabul qilishim kerak. Shunda ikki mahal ovqatlanasizmi? Yo'q. Xohlagancha endi ko'pincha ikki mahal bo'lib qoladi. Chunki soat 2 da ovqatlansiz, u yoq uje ana nima deydi, harakatlar, u yoq bu yoq, salon, palon deganlarda, keyin baribir to'yga borasiz, keyin sekin shu to'yda bir 6:30 dan sekin boshlab, quyuq suyuq qilish, 10 lagacha ovqat. Dieta qilmaysiz, ha? Unaqa bir unaqa dieta qilmayman. Dieta qilsharmi, keyin so'rab ko'ringchi, chiroyli deyishdi. Shunaqa deyishadi. Endi o'zi genimiz shunaqa bizani. Ha, oilamizda shunaqa. Shuncha chiroylisiz-da? Nimalar yo'q. Bu nima bor? Bu sanuz nima qilasiz betga kirib? Sanuz o'rganib kirasizlar. Ko'rish kerak-ku. Ajoyib. Mana buni ko'rasiz. Vannangizni ko'rmoqchi edim. Vannangizni lustra qilib qo'yibsizmi? Ha, ikkita lustra bor. Kichkina vannasini ko'rmagan ekanman lustra, lekin siznikida ko'rdim. Nega? Bo'ladi lustralar. Mani hamma vannamda lustra bor. Hamma vannangizda? Manda 3 ta sanuzim bor. Ha, yo'q, 3 ta vannangiz bormi? Bittasi bu nima deydi? Общий deyiladi. Bittasi ota-ona uchun, bittasi gostevoy, ya'ni mehmonlar kelganda yoqqa kirishadi. Voy, uydan ko'rasiz, anaqa vannalaringiz ko'paganda, sanuzlaringiz. Bu yoqda ham? Bu endi spalni. A, bu spalnimi? Ha.
آنی وقت راحت مهدیس. چقیم بیاق. پرونس پالیسی گم کرد براز بلازی. و مامت سس پالیس ماست. میتونیش نرسیو کو؟ نم بولش کری. کورپا دیگه اندی استدم دا بولش کری ده. یه مقاله مام مام نکج وی اسخ کو. لودن ما بارخانی. تو من خزم مخوانم. او مام زور کن که. ما اولب ما اکنون چتاش پیسی کرد بولم ما خزیس. خزیس خطره. خزم خواز ما کتاب ده. ما کتاب ده کرین سزم. دا خزیس کوری لیک راسم لارنه. من یقین دارم خزیز بلند چی تلیگ بار پیل دیس. از پس تنها فقط خزیز بلند بار است. دارم هر بیت سیاحت که خزم بلند آنم بلند. آن از کوش میسازم. آره دادتر مشور تا مزام خوش لاده آره آن مامزه که. خان چه فرصت خلاصس بیت سیاحت که. این دخار خلاص من آخری مملکت که باقلق. من مسوالی چون آخری مدت من یل باشیدم بیرو اشتم مملکت که باردم. یانوار ده مالزی فرارلر که باردیک. فیورال ده یانوار آخر فیورال باش تایلند که باردیک پوکیت که که نه که گن ترکیه استانبول که باردیک. آخر مدت چه بل صرف خالص تخمینه نماس نیتیم که ریسیس گه اش اینو مدید سامالیوت آتیلیوت یا دستان فلگیم پلارم بلام فلگیم پلیس کیم که چه پدر که مادر یه نبلاس است ترکیه گه بارگان نه که گه شوپینگ هم مقلاده مدرسه ایاله بر اومین چه صرف لادم لکه بیت سایحات کم سایحات کم از اش شوپینگ لارم بلام برگ پوششانی تو اساس آدمی توی گه چه میگی چهار گه اساس دیم ده اش توی ده شو تو خزمیم تیار بیت سایحات بله یا سس خواهد اوزبکستان نظر تو داشتم یه چی تیل ما اوزبکستان ده یا اوزبکستان دوچ میگی توی لگه ما دیش ولی چی خاص میگی چی کاما میگه دبی اون تو دوگه چی میام باشی سکری کن دارم مال دی برای کس نبیارم برای کس نبیارم سعی لایم بیاد حالا ما یه آن آشار کن بکس بکزم ما کیم لاره خشکی کیم لاره حالا من ترکیه نکن دیم زنی دخترم حالا جن ما بوم آدیو حالی خشکی من بیادم حالا چرا لی پاپ کرده باره کن خزیز من نرسه بار بله نیت چاش یتی چاش دیزه خورنده تو قزیاش مکتب دام مکتب ده خاز مکتب ده یکی چی میمون خزیس یا باش تا خصوصی مکتب لای ارتباطن کیچ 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 آلت آب کیچ این دست بتهمیو تادم خزیس این بیت که ارتا لارن ملار کیسه کیچ تاده چرایی خیلی پاسته یاد داد دیزاینی کیم خیلی انسیز ما این دو زمیس خیلی انسیز لکه من اگه کروات خزم خخ لگم براتیش کمی کی سیسترن کم بسه کمی کی سینم بسه شد اخلي میزه برگرد بشه یخش نیت دقیقه خواهیم اند. برایش که اند خدا خالص نه مادی دخ. خاله الله از دنده ماست. از دنده ماست میشه سال؟ یو خاله از دنده ماست من بب خالر نسپیند. دخ خالص ایلام بب خاصه که اینکه آه سوالم که اینکه سعی کنده دبایی هم بر بار دیله توی که. تخت صادق بلند است میگه چی؟ استانبول که استانبول میده. حتی که ایراد اسماعیل هم بار دل هست، سیز بار دیست، آخره که بار دل. یه ایراد اسماعیل هست که بار ماده. ایت که نیلو فارس مان ما بار ده زیاده بار ده، من بار دم تا خیلی نیا برده. از بیله توی خالش دیاده. یا قنیش بلال دیس. و یا قنیده آنچه کوب آلدم تاش کنده لذیذه. خنده. اینده کوب. بیش میم بام. بیش می. تلفن خسیس گن مادید کی رشام زیاغ ندیدی؟ آه سعی تلفن خلیم من. این دختر خالد توی گیت مخشی بوسیس. این دختر خالد آن مادید. سعی من توی میخال پلی کی مخشی بوسیس؟ بیزنس کلاس نمالار. سعی نیرگتی مخشی مسوس. یو اینه توی مشو پایت پلی کی مخشی مدرس؟ آن میگه اینه بو میخناد کو بو. دیگه خم سنت کرد تیکی اینکی اند خور ماتر مخاره خالدم حتی که جهانگیر آتا جانب 2000 دلار یه بار من دادله یعنی من نقد نرسه بار دی قانع لازیزه تور بزدیم من اونو مدید تانش بلش لی نقد نرسه لبار من مثال چن یقل لرم زنم خم منو توی که بوز پول یه بار دیگه مثلا لیکن بر نرسه بار کی من مثال چن اوزیزم من اونو مدید من تیغ فکر لسیز بر روی چی سنت کار لی مثال چن سه توی از یه نم ساعت که کرب کیت داده تیکی اینگه که یه خواجه فول نی یعنی یکشکون گی نصیب باس ن باش کتولد دن تیک کتولد توی باش تا آخره گیجش هت بولش کرده. یعنی اولانه باش کجای گه چکب سه توی زن تاش خراب پول تابش کن کانیت بول میده. شنیدی چی؟ نم سال چین. من شخصا اوزم میام فکر میسال چی بنم. اگر منم تو کسیم که برنم مقصم بار بار آنون مدت دیجور نساست اولان باش لو چینه پول نه خش بوم مثلا قسمت بیش کرده. چه بز دیجور کی نتور ده بردی؟ ها لیش نقد نرسه دی. آباش لو چیم باش لو چیم دیجور دیگه انتی. بیش می دلار گه خاصه لیکن دیجور نه نتیز بزن اوزبکستان کی میکن بیش می دلار گیرد گن دیجور نه. ماشون چه توی گه بار بکن 5000 دلار گیش خرید گن دیجور نه. 5000 گیش خرید. عین سه 12 12 بگن چون 5 خالش بود. آخرسون قلب چه خرید کی؟ آه. اون دم من بورس نبود لرکه. نه کردیس نه کردیس.
ما من قاوت سلق مي ما وني كوني كي بولاد من نور ساعات نور ساعات بولا نور فرق يوم ما برخل نارك إيش قرمة ما أنا نعرفه فقط كنا شيء ينجيل أرفاست وش ممكن شو إنك ينجيل أرفاست بلا أساس شيء كارباراتيف لبولاد ويا لبار ويا لبار باش خشرا إيش لشيء زي تورك يلا دي ويا إنه ما نمسح شيء غير ما بي غير ما شيء زي كابل لدم باش لاندين ويا لبار باش خشيش تيسة شو إنك كي توي ده كي بومي ده قال بيرسه ونا تدبر وقت يام شو زلاد عادي توي مسح شيء أون أمبرج شيء دائما يصير كارباراتيف لانا وقت وندان كبر شو زلاد شو إنك نعرف مزج تأثير داده شو إنك نعم Atak, 5000. Bekor barmam mad vatlar. Yo, bekor barmam mad demayman. Men endi olib qo'ydim de, to'ya salim aytganman. Sizga olib qo'ygandim. Shuncha agar nima deydi, aldiroy aytganingiz bilasizmi, bunaqa nimalar sanalar oldindan ancha oldin burun qilinadi. Bizda ham shunaqa bo'lib qoldi de. Restoranga to'y to'yxonaga kirsak, Osiyo Grandga ular bizga 12-12 ni sizlarga sovg'a qilaman deb qoldirdi. Biz ham o'zi o'sha kun to'y qilish niyatimiz yo'q edi. Prosta narx-navoni bilish uchun kirgandik. Keyin padar qilganlardan keyin qo'yibdik. Xudo nasib qilgan ekan. Mana nasibamiz yetib keldi. Bu kim xonasi? Qizingizmi yo o'zingizmi? Yo'q, endi bitta men maqmayman. Bu qizim sport xonasi, relaks xonasi. Ana o'tirib kitob o'qinglar, opa. Antlari kofilarni qo'yib ol. Molodets. Mana bu yerda osilarlar, bir nimalar qilarlar, sport xonasi va o'zi mana shu xonani bitta xona detskiy qilmoqchi bo'lganimizda menga bo'lib beringlar, alohida o'sha relaks zona bo'lsin, sport zona bo'lsin, alohida o'sha men dam oladigan va dars qiladigan joy bo'lsin deganlar, opa o'zlar tanlagan. Lekin yaxshi, chiroyli qizingizni fikrlashi menimcha juda ham keng bo'lsa kerak. Men bitta bu anaqa hojat dedingiz aytgancha, bu to'y vanna. Kabinka degan sizga. Qarashlarni qarang. Ketdi keyin. Svetlan o'chirish kerak, ana o'chirishimiz kerak. Har holda hozir svet kam. To'g'rimi? Svet kam? Svet yo'q-ku ko'p joylarda. Viloyatlarga yetib bormaydi svet. O'shaning uchun biz ekonom qilsak viloyatlarga yaxshi yetib boradi degan umiddamiz. Garderoblar sifatda mana shudami? Garderobim yo'q, garderob shu alohida xona bor. Bitta yo'q ekan-ku. Ha, garderobingiz bor. Shunchaki, da, bu o'tki shunchaki, da, no, nima deydi? Tashqadan kelgan kimlar? Tashqadan kelganlar. Oyoq kiyimlar ishib yetdimi? Voy, har qayoqda, Salim, bu yoqda, bu yoqda, har qayoqda, mana bu yoqda, bu yoqda. Bu ham siznikimi? Hammasi meniki, tiqilyotibdi oyoq kiyim. Balan poshma kiysangiz, soyoq zorsa kerak. Mana bu yoqda endi oyoqingizda. Hoy, bu yoqda ham ko'p ekan-ku. Ko'p, ko'p. Mana bu bo'yansiz kerak, amcha? Bitta bo'yamayman, men salonda bo'yanaman, men uyimda umuman bo'yanmayman. Men bo'yamaysizmi? Kosmetikalar bo'lmasa ham kerak-a? Deyarli. Qani bitta nima zalmi? Ha, bu mehmonxona. Bu bizning xonamiz ekan-da, bunda. Deqlab qo'yasiz. Yo'q, qulab qolmaganmi, shunaqa ochiladi. Ha, maqlab qo'ysin, bo'lyapman, kiramiz endi. Ochiladi, ko'ringlar, bu yoqni ham. Keling. Katta ekan, keyingina uyingiz bor ekan. Bir o'zingiz adashib qolmaysizmi bu yerda? Yo'q, men adashaman. Bitta o'zi ikkita kvartira birlashtirilganda, shunda sizga shunaqa tuyuladi. Katta bo'lgan-a? Bitta. Agar kirayotganingizda ikkita eshikka ko'zingiz tushgan bo'lsa kerak. O'sha hayron bo'ldim mana. Mana bitta eshikdan kiriladi, lekin bittasi yo'q. Ikkita kvartira birlashgan. Shunaqa. Keling. Nimangizni olib ketsam ekan deb qidiraman. Yo'q, hech narsa olib ketmaysiz. Hech kim hech narsa bermayman. Ha, hech kim hech narsa bermayman. Yo'q, o'zi to'g'risicha, ana nima deydi, yig'ishtirgan emasman. Avvalgi turgan uyimizda men o'zi bilasiz, men unaqaman de, tabiatdan qizim ham shunaqa, onam ham shunaqa qilib, bu narsa yig'ib-uramiz, bu narsa yig'ib-uramiz. Eng qizig'i eskisini hech kimga bermaymiz deb bergim kelmaydi. Shuning uchun men o'sha yangi uy bir olib, o'sha yangi uy remont haqida o'ylayotganimda menga shu ko'proq shkaflar kerak bo'ladi, o'sha narsalarimni joylashtirishim uchun. Keyin bu yoqqa hamma narsani olib kelmaganman-da, ana faqatgina o'sha kerak. Eski uyni qolib ketganmi? Ko'p narsa qolib ketgan. Eski uy domi, uchastkam? Dom. Men uchastkada ishlada, o'shangi mahalla. Yo'q, men uchastkada turmaganman. Mana buvimlar uchastkada turganlar. Men bilmayman, menga nimagadir dom yoqadi. Men uchastkada tursam, ana nima deydi, o'zimni qanaqadir nima desamki, xuddi bir ana ko'chada turasiz-ku. Oldin buvim uylarga borganda hamma xonalarni qulflab chiqardim-da, keyin bu metlardilar. Voy, qo'y, bitta eshik tambalansa bo'ldi, hovlidagi eshik. Qolgan nimalarga tegmagandirlar-da. Men nazar xuddi mana domda qanaqadir himoyalangan o'tirasizda. Hech kim ko'rmaydi sizni. Uchastkada tursangiz, baribir qanaqadir hovli bor-ku, ko'cha tasavvuri bo'ladi. Shu payt xuddi bir ko'chada o'tirganda. Shuning uchun yana bitta narsa sizga tushib qoldi. Sizda bo'lsa, telefon qilganimda uyda ovqat qilmayman, lekin restoranga olib chiqishim mumkin dedingiz. Restorandan olib chiqishim va restorandan buyurtma qilishim mumkin degan. Restorandan buyurtma qilishim mumkin, olib borishim mumkin. Restoranni bilasiz, narx nima qimmat. Biz hozir 4-ta, 5-ta, 6-ta odammiz. Komandamiz bilan 6-ta odam restoran hisoblasangiz, taxminan $200 chiqsa kerak amcha. Balkim chiqar. $200 olib ketar ekanmiz. Restoranga bormiz, $200. Siz o'zingiz menga aytdingiz-ku, uyingizga borsam pul beraman, o'shan bilan rey bo'lib ketib turamiz. Pul berishim kerak sizga. Ha, aytdik-ku. Buni atmay berdik-ku. Admin pul olmas ekanman-da bugun ham. Mantirma bor. Tilla pilla bormi bu yerda? Ravshkanchida? Shunaqa
چرالی کن ایدیشیز ایدیش لگم خوز قسمه ایدیش لگم این چرالی دیشیز یا بوش نسلی خوز قار کن سزا خوز قمان ده چرالی دیش لگی خوز قمان یخشه این دیسا میخمان کتسیز من شخ کسیز بزیم ده خالصه تک لخصیز کرم خب ابتار لیخ خالصیز ممکنه خدا خالصه خلاصه ها خدا خالص کلم ایتوامانه چونکی خاله این دو کچی پیلم ده خاله ایتوامانه اوزم میشه خاله داشتارم چونم برخانه قدر بر یغن انو ایتشاده بزن اوز بیلده اوی تویه دیشده اونقه نرسلیم خیگنم چه یو چونکی برینچیدن ینگی لرفسته کچیب کردیک بیاقه بلاس ینگی لرفسته ایش خینه گنده یاقی که گن ین وردن نمالارمز باشلن که ده سیاخت لرمز اوندن که گن من مرد بیاقه خلاص چونکی خاله وقت بومده ده این سیاحت که کوب کردم من سر رایخان بلند بود رایخانم باهمده تایلند که بودیک رایخان فرخات لبلند که گی من دائمی ماسترم سیلیستم شاخ مسای و اولان ایاللر دلافروز که یه نبزن ارتالر مز بار بیگ دبای آبای بلسیل کری که یه نویادش زلفیا باختیار که لبلند تانش تیک من در این تور تور فیرم استگی لبلند خلاص این دیگه نریج باهمس و یا کتور آقای باری خواز من روزه گن اسب باشه یه نریجم سیاحت رکلام برگلیده رکلامه کی باردیم؟ یه آنیگه رکلامه کی بارم؟ رکلامه لان خدمت کیالاسم؟ رکلامه لان خدمت کیالاسم؟ باریم ده رکلامه بار. یا خدمت کیالاسم رکلامه؟ این رکلامه مسئله سنه برسید اگر من اکانتم یک کرسید یا ده خمایون کریموف دبیازلیان یعنی PR ادورتایسمنت SMS پویچه اینا نرف نمان ولی بلنگ کرده. کوپ رکلامه خب میسید زلی کن سس مگدار. این دو برنش دان بلاس خازر. یو گپ نمالی دم از خازر مشی رکلامه بروچلیم اگر برد مشلیم اهمیت بردیم بسیز ولی کلی لا مال من بگم من یاقی کلدم یاقی کلدم دیگه ولی مشق رکلامه لیو قدر دیم سوال جمله شخص لابراو شو من قدر رکلامه نزور آن مرام گیت قصد قلاده ولی گشون چه که عزیز دوست لر من بگم من بود دو کانگی کلدم این من فرماتم سیلم شنا قرار خوب بلاس و جدی را من گه کوپرا شنا قا اگر رکلامه بوده شنا قدر مراجعت قل شده لیکن بلاس این اینستاگرام فایده لانوچلاره هم مس نرسی آقایش نیستم بزن رکلام هم زن یونالش باش کجرا کوپرا اینستاگرام رکلام است ماست بزده کوپرا تبر رکلام تبر رکلام کینگ سال گذاشتم ماست سیده پاستا بخالی یعنی کم بخال ارتولاری زن بارم نمادی که نیست پاستا بخالی کم بخال ارتولاری زن بارم ولی که خم مسجد فقط باید چرا بلن ارتا دیشب مثلا رای ها خاص تو کفچ خواسته شو نرسلا نه یو یو سویم هم سوال نه چونکی سیز مثال چکو بلک کبرلی دی بولید دی منم باشش خود بولیردم لیکن سیز کورگانم ننکین یعنی یول دکور پالدم ولی سیز بسه یول دکور دیز گاده یول دکور دیز دنیل فرقه که یاز دیز منگی قچان کورس دون قلمه سیز بلند ای جواب بیر دیز دی ما ایتم یو اونه خمسه کرلی ویدم چونکی کب سند کار لگاز گنده چه ادمینم گه مراجعت قلین او قلین بو قلین دید دی حتی که فاروزا کیرف وزلار تلفن خودش کرد خاطر لرگه خسم این تو مثلا استاختی خواست وزلار فرار کرده یه لکه من ادمینم یو اگر بلسیس ادمینم یو من ده چون چکیوش اینستاگرامم یورتش گردن برو چه شو خمای دیگه بالا بر چون که بلسیس اگر خاله بسه رکلاما بود چه میشلیله چون که بلسیس من اولگی اکاونتم زلوم بگنده بو ینگیسه چون چه این بون از گنه شو اکسیو لشتر چون فعال لشتر چون بر اینستاگرام هم کری گنده اینستاگرام آرقالی همیشه آلمز مراجعت خلی شده شد توی مسئله لرده تدبر مسئله لرده چون اینستاگرام هم کری لگو چه اولا بلنم از گنا همکاری قلم زه، لکن نقا مشانگی تم دیم از نماس. ولی نقا مسئله کبرلی مسئله تام، اون دستور بکورن چه کم با خلوت ولاریم بار میکندیشت. لازم است که نرسانه تام. من اون نرسانه جد کوب چلی بلشاد. ما اوزن جدیم عادی آیل دن چکم. ما شو کورس تو لدیم بو خاطر جد کوب گپ رگم ما شی جرده تو رگم مس خاطر خانه قدر بلاس ما جدیم بر آنوقی ناله کات تو بگم مزدیم سوچ من آنا آتاسز کی تقصی کات تقیل. وی نمادیده بار اعتبار لرنه اینا شی بذ اوقش اوقش یاش اوقش لد اوقش مزگی بله مالش مزگی شونه قدر نرسه که صرف لگل لدی شونی چنام آنن ما دید ما ازم کنیش لی کات کورب کات بگن قسمت شونی چنام ما آنن ما دید خشم آنن ما دید پاست بقایی یو که آدم ها پولان خشم سنم مگه نکن من لیک من دیم سال چه بولادی شونه قبایت ل من دوست نیت ما من اوزی زیت واسه استانبول گی بارپ نیش پول پول صرف لدیس من یه بار نم یاکت بلاس ما یا ارتاقم دکار بیار تو من یه قرض تو من تاشکین گی بارگانه کسان که خیت درم خواز من کشون هر سیاه خوالدی شون آرشم کری ارتاقم نم مسالمش قرض آب دردم یا که با مثلا اوزم میام بیت جایی که تولی دیگه جایم بارده لیکن بیت نرشو داره جدی یاختی که شونو آلشیم کری شون آماسان بو میده دادندی شون نرسانه آلدم شه قرض گه بیشیم کری بگم پول دن مقاله کین کری بیاد نشتاب تولم شون چه من دیم بعضی شون قبایت بولادی که یعنی شانون مدید پول آنو کتنه کتی گه بولاد یعنی آنو جد ما سعی کردیم شما انتیم سکری بولاد بولاده بنا کنار شون شنا بلو میام ما نمو چی مانم نقد بوله شده این درای خان یا که باشکه سنت کارلا مسئله سگی کلا دیگه بورسیم زول بلن بار بخم کسب مزه سعی آخه که اون فرزند لر بلن بارد من فرزندم بلن بارد
bordim. Barbi aytdi, bolalarimiz bir-bir bilan o'ynashdi. Biz bir-birimiz bilan. Endi barbi sayohatga borgandan keyin boshqa mamlakat, hech kim nima deydi, tanimaysiz, maqmiz bor. Qanaqadir o'zingizni qadrdoningiz, yaqiningizni ko'rsangiz nima bo'lib ketasiz. Shu uchun ham biz shunaqa o'rtog'imiz, lekin unaqa men kimdir unaqa, lekin bilmayman, qatta unaqa xulosaga kelishgan ekan, ha. Mana ko'rishdi kamerada, bilishdi sizni qanaqaligingizni. Mana bildim-ku, mana telefon biladi hamma meni. Lekin ko'pchilik biladi. Yo'q, ko'rmagan, gaplashmagan bilmaydi-da. Sizni ko'rinishingizga qarab baho berishadi. Shuning uchun aytaman, ko'rinishga emas, qalbga baho berish kerak. Bilmadim. Qalblari go'zal, Nilufar opam. Men birinchi marta emas, ikkinchi marta men bo'ldim. Endi esa voy, mana qalb yurtiga emas kerak. Bechi, mana shu garderob? Ha, yo'q, bet mas garderob. Bu oddiy, bu prosta qanaqadir kiyimlar bor, bitta oddiy yuradigan kiyimlar. Oddiy kunda. Bu nima emas. Mana biz prachka xonamiz kerak sizlarga. Kirlarni kim yuvadi? Mashina? Mashina? Kim yuvadi? Kiring. Kirlarni. Haylama. A bu yoqqa dazmollab, demak kiyimlarni qo'yasiz, to'g'rimi? Kimlar qo'ymaydi, bitta mana bu narsa ko'radi, ha? Bu nima bu? Yo'q, kiyimlar turmaydi, bitta texnika, nimalar korobka. Texnika apparatlar hali ochilmagan korobkada. Voq bo'lmagan, to'g'rimi? Ha. Bitta ham polni texnika ekan. Ha. Kidishlar. Ha, shuncha. Mayli, tadbirlaringiz bo'lsa ocharsiz ham narsangiz, ha? Kir mashinangiz nima ikkita emas? Nima qilaman ikkita kir mashinani? Kirasiga qo'yib qo'yibsizmi? Kiloli. Bo'ldi, asalmuring hamma joyi ochib, mana parashok, marashok, narsalar, parashok reklama qoladi, reklama qilib, o'zingiz pul berishmagan. Endi esa bu yoqqa kiramiz. Bu yoqda bor. Yo, 3-chi sanuzel. Ha, bu yoqda 3-chi sanuzel hal etganingiz. O'pishimi? Ha, bu gani mehmonlar kelsa. Mehmonlar kelib qolsa. Mehmonlar kelmaydi, chunki dedim, uyda bo'lmaydilar. Bettacha. Bu mana mehmonlar kelsa, o'shirta qilishadi. Mehmonlar uchun mana joy tayyorlab qo'yibdi. Joy tayyorladim, lekin hali mana hattoki nima ham olmaganman. Ko'rpa, o'rin, nima deydi ular yotishlik uchun. Kelishlari uchun. Kartinalarni ham yaxshi ko'rasizmi? Ha, mana shu kartinani qizim bilan o'zimiz chizganmiz. Rostdan. Bu o'zi bitta taniqli nima kartina, o'shanda qarab chizganmiz. Endi to'g'ri o'zimiz hammasini o'tidoq chizmaganmiz, baribircha haqiqiy professional nima rassom turib bizga yordam berib, endi yo'nalish ko'rsatib turgan. Lekin baribir zo'r-ku. Lekin xullas bilaman. Bu yerda nimalar bor? Mana shu bo'lsa kerak, men sizga garderob hech topolmadim. Bu yoqda garderob bu shunchaki. Bu kiyimlaringiz rosa ko'p ekan, chimadonlaringizga yaxshi gap yo'q. Mazza qilib bu yerda mehmonlaringiz dam olishar ekan. Hali endi mana o'rin ko'rpalar qilmaganmiz ularga. Endi sekin-sekin. Chunki hali mehmon kelishga ulgurmadi-da. Bu yerda nima bor? Bu yerda bitta balkonimiz bor. 1 2 3 dedi-ku. Bu yerda balkonimiz bor. Chiqish misol holda, qarang, qanaqa chiroyli balkonimiz bor ekan u. Bu yerda mazza qilib kofelitsiz kerak. Ha, ertalab turib, ha. Chasmi? Bu qanaqa qilib bu yerda Nilufar opa? Ha, qarang. Siz bu yerda ertalab turib, xalatlar kiyib, mana bu yerda kofelitsiz, mana bu videolar olib tarqalib ketasiz-ku. Mayli, nima qilamiz endi? Hamma bitta chiqib olmasam kerak videoga. Ha, bitta hamma. Hamma o'zi bilan o'zovar. Hamma o'zi bilan o'zovar. Ha, kim qatta turadi, kim nima, kim yashaydi, bitta hech kim ham bilmaydi. To'g'ri, munisnari dumli tursa kerak. Ha, u ana parkka qaraydigan tomonda turadi munisa, bizani keyin. Munisa, ehtiyot bo'ling. Endi siz bor, vaqtingiz yo'q. Unda chiqib dam olishga, menimcha. Uyda bo'lmayman dedik-ku menga. Lekin mana qizim mazza qilib, mana jetski plashetkalarda o'ynaydi. O'rtalar kelganda. Yaxshi akkuratning kiygan. Mana bitta mazza qilib, yomg'ir yoqqanda tursangiz kerak. Kir yomg'ir deydi. Mayli unda. Kiramiz ichkariga. Xo'p, qarang, havo qanaqa sovuq. Chunki men sizni uyga tashrif buyurdim. Ha. Ketdik. Kiyim hamma joyda bor, asalim. Mana oddiy kunlar uchun, ha? Aytdim. Bu qizingizniki, o'zingizniki? Yo'q, qizimniki emas, qizimniki o'zining xonasida. Mana mana asosiy ana nima deydi, tadbirlarga garderob. Mana asosiy xonaga biz va nihoyat yetib keldik, kiring. Mana sumochkalaringiz, har bitta koyni uchun har bitta oy, bu magazin. Magazin qo'ylaman bu yerda. Magazinda qilib qo'yibsiz, ha? Mana shunaqa qilganingiz ham yaxshi-da, har bir kiyimga alohida tanlov olasiz, to'g'rimi? Meniki oddiy-ku, unaqa man ko'rgan boshqa san'atkorlarniki, ularniki shang, o'taku, meniki oddiy, unaqacha. Endi shkafga qo'yiladi aslida o'zi, lekin siz bundoq qilib o'zingizga qulay qilib qo'yibsiz. Meniki oldingi uyimda unaqa korobkalarda bir nimalar turadi, lekin uni ichidan topa olmay, bitta zirigini topsam, ikkinchisini topa olmay, unisini topsam, bunisini topa olmay, nima qilaman? Keyin shunaqa berib qo'yganga. Mana bu yerda oyoq kiyimlaringiz ham bor ekan. Oyoq kiyimlaringiz menimcha buni kiyilmaganmi? Kiyilganmi? Kiyilganlari ham bor, kiyilmaganlari ham bor, har xil. Keyin shunaqa bo'ladiki, siz misol uchun bitta ko'ylakni ikkinchi tadbirga kiymaysiz, to'g'rimi? Yo, nega kiyasmi? Ha, kiyaman, nega kiymayman? Nima qilmasa ekanmi? Bir xilla bo'ladi-yu, bitta ko'ylak kiyib berib yuboradi boshqasiga. Men sizga aytdim-ku, vaqtingizni bermayman, chiqasiz. Mana bu yerda ham oddiy kiyimlar ekan, bu yerda garderobning sifatda ham shunday, mana unaqasi ham bor, bunaqasi ham bor, asal menda ana nima deydi? Mana yo'ligida. Asosiy to'ylar uchun bu-da, to'g'rimi? Yo'ligida qo'yib yuboramiz-da, endi shoshganda.
من بیام سوزی کی من؟ میام من. کیا چندور کیگم من؟ نه اون دکی گیان سوزی لیک ازونه کیگم من کالد بوله بمام. من سوزی چه خیلی چه چند رقص شکنی زی کور میگم من ده؟ کردیم یا کنیم؟ اوش کنی استوری زی کور خالدم. اینه واسس برنش مات کورس باش چه بلار کن؟ اوز رقصی چی پرس مو؟ توی لد چی میسی؟ توی لد چیم هست؟ توی لد چیم باشگاه؟ او پاستا نوشتن رقصی هن. شنا کنگ جنی چه کاستیم کی درش؟ شنا کنگ عصبانی. کاستیم شن دادم. کورم ترپ تو خیلی علاه بزرگ رقص کت شواست ده؟ آیا لارم؟ اوره لشه بانو نمالارگ کوی نلگ. خیلی علاه لگ برام نلگ. مالی هنش نخ پروژه قلش تی. ولی که نظر من گی آخته. آنو جه نخ خیلی رقص بیش ماده اینجا ساسیس. چنارله. کی یک سال گذاشتم. بودم آخیم نرده. برای که لود اوه اشکی نیم باره کیان کمابت شلپ لارو باره کیان من چی تیلی کمر گل لار دیگه دیگه شلپ لارو بار مانه مانه شلپ لارو بار براسلام بله من بر من سوق میله شاید چهار خیلی تر بود ها سوق میم ما ایتم کل ازی سوق آگو خلان تردم باشه آگو خلان تردم ما لش اینگی راز بود چون کرد زی مخش مخش نس بیر میم ما دادن مخش نخش نس آم میم ما اشکی لان کرد سما کامера کردم چرالی کن اشکی زه یه رشت سوس بو زرینه گم؟ یا زرینه گم. چه تغذیه توضیح داده گوسم چه چه؟ بو آنو قیاش افتادن حالی از دیگه که با مثلا کامپیوتر نماست اوترگانیز ده. ما هم بودیم من کوینی لرز برای کن چرالی که آخری که پستی زکوردم ده کوینی گیزه. هنگا سیل دو؟ هنگا پستم. دا آن دلارس آتش خیم چه؟ هنگا سیل دو؟ مادی استیل؟ یو نام من مدردیشته مانگه ایرانسکی دیشته من یو غیر ایرانسکی ایرانسکی خشم نخواهیم بود میده کالد من تورس نیتم از سگش استانبول که بارگانم دیپت دوکانگ کردم بر 15 تا چیم کوینی شدن سات ولدم این د سات و چیم من جه کوینی لانی کیپ آواد گانم دم بزرگ دم کیل د بزرگ خریدار کیل دادم مامانیم کوینی اونیم کوینی د آخر چرچاب کردم ده کیم کی وره بیه چوره کی وره بیه چوره گانی زنگ میام عینب کرده ده بیاد یه قسم بلند بارگان من مام آخره و دیتا دوچیز واسه ورز میره دب آبکی داد، آبیرا قاددم دیو اول قالدم که این دو کی مگم من کن قلعه نکور مگم من دو قالدم کم بینیزون من چند من کم بینیزون نه روز ورین کم بینیزون من نظر تو است. گالو بود چه مامت؟ آل دلاریس. خیس. آدرس مسافر کرد تو خیام هاست کوری چه خیام من میوم. یا کند خویدیس اینستاگرام. کن. من آخر پستیز بوسه کرده. اینستاگرام یکی. آه اینستاگرام دیده. اینترنت یخشیدم. آخر این پستم داد چونکه حالا مامانی پستم. یو پاپ مام چطوری زیکوردم مامانو کیچه؟ آنو چه؟ ها چندم چندم استوری کویدم. من ولی نمیلاد زجاج خالی پلکیگان تویدن کویگان کویلک نهیتی اساسا. شه منم چه؟ آچه؟ باشکه چی کنده؟ چرالی کنن؟ چرالی؟ دیش پلکال دیسنا؟ اصلیم اسم دویت مامان شو بر 15 تا 16 تا. چه ترکیه دگانسته؟ شنی ما؟ ترکیه بارگم دو آلدم. چونکه این دوبار بر این دچار نکنارسه دی جایی که خراب خم نارسانم. مثال چه من توی بولاده برنشیدن بلس ماشین کوپل تولی دیگه آدمله اوزنش تلاب لر نیم کویده. مثال چه کلینکیو باشلوی چی منشون خرند کیم دیکس تشکیل که ارگانیزاتوری چی ممکن تشکیلات چی منگه بگم مثلا چه افراد میانیم زن رنگی شونا خرند شونا کوک کوینی دیکی مسلبش کرده است مسلب شنگی کی بارسیز که آن استناری جونات شد استناری دکور است که سنت کار لقان قای آدمی توی خاک دک تصورگی که بولستی یعنی شه یورپیسکی رامی یا کوزبیچ رامی مشون خرند شه وضعیت که خراب کی نبارم خلاص حالی گپ میشه لقای دم من کوینی نیم عالی این داد روز وی اونیم اوت خزوار گنسس اونیم کور مگنسس وجود آچه را کنده یا نه که من تات برگ کیتو آتودم مش کوینی گم کیو قالی یه اینکه کاکر از کی مگندم دادم ده کی وادم سه کزنچی مارس ناسده اش کنه یا نه قلچ بازلی بوی چه آسیا چمپیونات نه آچیلش گیم بارشم کری برنچو شنگی که اینکه چپای توی بار بر باید کوینی اینه کیس مشت دخشت آچه وای دادم این دو بار وگم ما چوش وسه بار وگم ما سالون دم این دوش اوزگار ترامی من ما قلش بل مادم که برام ولی بار دم این دانو نمیده ترم ما که اینکه چون توی گبار دم توی دیم منم داد تشکیل آچیل کردم نخست مادم این دادم ازور بل مام مادم که داروش توی دن که آبار بردم تیکوچیگه مام تن از سلیقه آپا ملاقات دیری لاددم چون که دادم چه دوباره مسکن کور می آگم من دیگه من دیپش خبر داد کی ماستن کور بالا است کی ویکی است که چاشن تو راست یه کی کالت بود بالا دو بلاس میگه که ویروس جدی هم من بالام بالا دو شت لانه ما خلاص میذاریم که باید ناقل خس خلا دادم بلاس ما جتور بالا دن ناقل این د بعض دش نق از مدید بالا د اوجیتورش نقش نق پولیک بالا د اولی هم شما کیم دش ماس بالا خیش که من ویالی بر بر دادن ما خمید این از اصل دم اویال می من آن نمادید ما نم ویالی نمیشه قوام ما مثال چنان اومدید چون هم اگر ده جدی هم بران اومدید یه رشتر مستن کی والش اوزمانه یه رشت ما یبته دی اوزگه
نمی کریم. ها بر خاله آیا لبر آسیب آیا لبر که حال دکی باشد یه رش میده. کرد بومسه ات قاین بکیت وات بیت قاین بکیت نقطه رف لرین بولادم. من نظرم دو نمادید قامت دم نقد کوینی لکیش پس ولیت قامت خلاده. خدا بی کرش نیست با ما. ناسب الله ولگوچه خدا خالصه. بی من چرا علی کوینی لرزم باره که آب و نکیت کیک. خان خلر بار لذی یعنی خان چه سر نمیده این قصد قبضه ده آنو کیم چیست که یه یکی بوم مس شتیکوشی گه کیم لرم پریزل که بیارم کوب کوب خاله آب کلمه خوش لرم کورب منم وای کیم لرز راست کوب کنه دیشت من اصلا یعنی خان مثلا کور مهدیله بود از گی نسرت ایم من قرین کیم لرز جدو کوب تیسه کوب کوب استقلال دم قایس بر کوینی گز بار لگه استقلال دم خالد ما هم بجایی ما منخ کیشم کرد با میخوام منخ کیشم کرد خالد کوینی ل خالد خالد بودم یا کتندم خالده خالده من کار اصلا بو کوپلی کدوم بارو من خواست آتیم وقت تو گپ خالدی من چیز دیگه وقت مس تو گم میده سومی چکل اریس خیس برقم مد بها سوژون قدر لی ایو دقمه قدر لی یو ما آخر میاد برسیز معمول مسوم کت تو میم نمیگه من معمول اریس تو میس میچرای اریس ولی که کوینی دیگه ما من قرن توی گی کلاسه من تاد برگ کلاسس توی ده تاد برد سوم کمان گنی گی کری ماشین قب کی تورد با؟ من فقط کلته مسالشم کری یا که با مس بعضی دار لیشیم کری بوز دار لرم آبیرم چیج مسوم کلی بله دمالی چون دی گزالی چون لکه آنو خلای لی چون مس نیل فرق فهمید مسوم که نه کری بلند شون دا بیر شده بلند کشی نگه نه کوب بامیدم دش کلم گس قاده شون دا حالی ماشین کسب کردم مسوم کلی هم تولد توش کری ده بله بلند مسوم کلی هم در شات نست تلا مانو مسوم کیس خان کری خری مام تلی روزگاری سوپر باره که. ایرج تلی نباز. این دشمن قبول نکسوم که لبارو. بار کلی که. چه تلی بار دیشت ماشته. تلی پل. حتی که من این بلی ماسیم یکشل میگم. هم ماسی دینگه. چون کیل فرپام تو میل لسون. شون چه کی آلمان؟ شون چه کی مامتی سات پویل ل؟ من معمولاً معمولاً که معلوم میگم. گندیا آلمان میگم. مگر لکن که. آلمان مگر لکوب لازی. من معمولاً نه دو باره که بیت دیم باره که سوم کاری که دستم که انبار کردیم دلار پول لب آم یه وروله خب کت مگه نکنده یوم خراب کوش مگه نکنده ما یه کوش لب دادن مقل مندی آلا مندی کرد چی مالک یه وروله بار دو بار دوره مامبت یه ورو یوق یه ورو آنک یوق کی اینو تو سال بیارش بته کوپراسس یلدوس مانایش تاس ما آزاد نور سعید بنام وا بدارو پروکاتسیونی اشکال من بیت لازم من چه قنقه اشتما موسیقانه ماشین ده که توات کنم ده رازی پایه اشتما چپا گنه اشتما یخش موسیقا باسه که این کیفیت ایزگن باقلو بازد بلازم یا مغیر یا هوات کنه قنقه ده برانه نقل کیفیت باسه رمانتیک خوشلانش کس گلد بازد شنو قنگی خفه بگم پایت زن یغلت ادگن خوشلانش کس گلد بازد کیفیت زور بولده اوینه بوینه باش رید کت کس گلد ماشین ده دیده ایده ایت هم لیکن آنون ما دیده پرسنال ترس دیت میم لیکن آن خوش خیت دیگه بر بر کتنه ملادیم لای خاله دیم خات نشده بیکت وشت خوش خلانم بار بر روله گیچ سمام ولاده توی دو بوسه میشه کیم توی گیز ویش سنت کار خوش خانه اشتم آه چه داره اجرات میشه زدیم پول لیر نمیدن که گن چیز که دن که گن آه مامبا شاید چی پاکت با برخلاره کوپا کن جدا کوپ مام چه سس توی کوب چکانیس اچو کیم لاریس کوب هر حال کیم لکی است سو بار بر بیت کیم خیت کیم مسیس کریگو اولگر مسیس هم کری کوب لگیدن منم بیت یلا ما باین داد یه ولی گنده لازی یلا نیت یلا می روزه شو سخا دستس یکی می دوست این چیل تلویزیونی که گم ما یکی می بیش این چیل دن بیاره کادر گیچ کنم یعنی شو باش روی صفات دشلش باش لگیم ما وایش یکی می بیش این چیل رخست لب دلای بلنی گاره کردم باه و منو توی گاب چکش کن اول برنش نه اول برنش باش لش کن شو توی سخاستن یعنی شو پارا بوله بیشلشه، پارتنر بوله بیشلشه. چونکی بلسیز اول فقط ایرکی لابرار دی توی لانه. ایار لانه نمی‌سال چنان خات ناشه بر کنکادر نمی‌ل کیلن سلام نبوزه چون قیت شده. که توی لانه شانه نمی‌دید بیت جرور نساستاف، اکت بوله بیت قز، که اکت پارا ش، اکت باشلو چی بیت پارا ویدو شکل بیشلش بوله چون قام ملشه. رخ سر کنده داره پام رستم و بلنچ کرد نیگاری کنم وای با بلن. اولیم سپرت کانال دشلش که اگر بلسیز، ما سپرت کانال دام باشه گم فعالیت مشتته. نارست لذا وسط یا باش قبل من ناآز بیت لذا قبل من لکن انگلیسی داو باش که مجبور بگم من چون کرخت لکم اسم ده آنقبا کل نسم اسم دیو نیگار خامم ده نرگیز خامم ده لکن کیون اسم پیتر ده ده پیتر یعنی انگلیسی پیتر باره نرگیز خام و پیتر جال نادر خام و پیتر جال لرنه نیکاه توی گیغل گم از برخست لکم آب ارگل من یاند ترب انگلیسی گپ برگم من جدیم خینال گم من جدیم خیجال لنجم من پیتر جان اکتوی ویدیو تاس ماسن کوره
ولبار بناخ انگلیسی گپرگانه کوره دیگه هم بلمیم چونکه پایت لیتو منو خاله بار بر چه انگلیس تلنه بلده دیگه نیز بو بولده توی آبارشیم بلست دیگه نمسته چونکه توی ده بلست اوزگه یرش علاقه ده نمه بار ترمینالوگیه بار اوزمه سوزلره بار مثلا چه من خواست بلن گپ لاشده کن گپم زن توی ده سخنه ده گپر میمزه یه اونی هم اوزن علاقه ده تیکس لره بار دیم اونه قدم سن عموما بلمگن خال ده نمه بلمم بوسه انگلیس لین این یز دوقی گمه جاخان تلر دوشم بلگنم بوچه خلاص برام الان بابار گمه نالنه خد چلگنسیز چلی کنال ده آلده یوق من جهان تلرده اوقی گم من آه یوق اون دو اول باخچه انگلیسی درس برگم من چونکی فیلولوژی فکلته ده اوقی گم من و شو بالا جای لگ انگلیسی درس برگم من شو برنش عائله گم من 16 یاشم دگم من داشتی کی استان یعنی کیست؟ 16 یاشم دو آلب شکارت نگ کنترکت اوقی گم من کنترکت پولم تو لش که آنم گردن برگم من بو مالاتیت سینیس خت یاشیلا سینم از اونی یاشیلا سینم ترمش کی چکه دوغل فرزند بار میکته فرزند سل؟ دیکته فرزند مزه ها. آتیس نیت چاشیز ده؟ آلم آت کرده. آجودیم یاش دم سینم آلت دایلی گیده. من چاشید. کتیک نیدم. خود تو من دکه. منم چاشم ده. آدم آلم آت کرده. من نقد جه اسلامی مادام. من لیکن بعد از بار بریکت یارقن نملان اسلامه. چون که اسند بار آدم من بلند بار. آرچه سات و گل. آدم من یلکلر گوت خزب آبیورا یه شیعش کرر جلده میشن از اسم دوباره آدم یلکلر دکی تو اما اسم دوباره چرا حالی کار اب کوچیم از آرچیوش آرچی نیه چیل ما با اندی یعنی گلده یست تر دیگه بزن که این اند خواز اسکرپ کتاب یعنی گرچه لش بکت کنن که یعنی سنگ آگیم مزه ولی که اما شیعش یاش بگم دیسم دوباره کوپیل ما با اندی شه آدم آبیورگی آرچیانا یست تر دیگه بر کنقدر قدر لی نمام کوچیم ما شو خاطرم آدم بلند بالا ولی که ما آدم من اون مدتی آن قرفشان بوم سعی میکنم بر با اسم اسلیم چونکه یوش بگن یکان سازده. من آدم مثل سام کوزلارم یوش کیپ کیتاد. آنها میتونن آدم کوزلار بگن که اما من آدم شو خازر دوان بارو پریوا شو خازر یکش بکنیم اول لاری 85 چیله حقت گپ کیتود 85 چیله شو خوکانگ کیتود که لرده پریوا ده آواری بگن ل. آواری دان ولی نتونه. آواری شه وقت خاطر آواری دان ولی بود که ل و آنها میتونن شو کنیم خوری خود کنیم که اون یه تنچه مایسناسه آب کیت ماشی بگن که ل منو لیکن ما آنها بیرون بگن که ل. یکشام میتونه سازه. آرمانیس بار ما. این بار کالبات بودن از خاک دکو پیدم. بار بلاس ما آدابلان کت بگن خزل باش کچه. آداس آداس یا نده بگن خزل باش کچه بولاده. از آداس کت بگن خزل بلسی زنون ما دید. این است کت خزل برنش خزل بوسه ولی بار بکو پرامون ما دید. آنکه کورش چالیک نمیشه بلامو شده. یعنی اوزم اوزم کم اقلشم کری. اوزم چون اوزم حرکت اقلشم کری. اوزم اوزم مقلشم کری. خامن ارسام اوزم تشکیل قبیشم کری. دیگه بر اوه حیوان بلن کت بولش ارکنده. یعنی بلشادش تو خامن ارسه مسئولیت اوزگین بوینه لگیده که. بعضی د ها بولاده گفته. دیکن بار بر آتا میخوردیم کتاسز دی. البته کتاس. این سطح مشور تغذیه. دیکن به نرسه ناتور نرسه که بلاس ما پسیکولوژی دن اشت کنیم سس. آتا بو آتا. پارتنر یعنی شو تر مشور تغذیه تر مشور تغذیه. سس اگر ده تر مشور تغذیه دامش آتا لیک میخورن کتیس سر ده آتا و بالا مناسبات لازم بقالد. یعنی شی اکت تر مشور تغذیه یعنی اکت نم تین خوخلی یعنی بربرگی. تو را عیال از نوازیفه لر بار ارکن از وظیفه لر بارو لیکن سل او سز عدیز لمس. سس عادیش بلن اش منم گیش تل دیش هد بونرسانم اش نرسانی یاب شیس کری یا شب ود شیس کری عادیش که خواجه ماش قلب زدی که ارمال لریز اش میخر لانه بر مقلب بیار المادم سس بون مقواس ما قایق دام سس ماش یه غلب مقلب چکار وارش شیس کری یعنی ترم شرط داغ بس سس ترم شرط داغ عادیش امس این یخش مثلا پارتنرس کیم سس تویده بلاس ما از قلب توی آبرالیس من برنش دم آنو پارتنر تل میاد که من باش لوچی مگه دوباره سیز ما خامه دیارلی خامه بلنش لب چکانه که من آنو اون مدتی دف چه پانه اون بچه توی لدش لی دیگه من باش لوچی بلن لب بلنم آنو نکه یورپیسکی خاکی روسلان توی لردم بعض بلاس من کاریس ملتی که من سپادم لان توی گیت شده آذربایجان لان لان توی گیت شده مهیت من میمان گیت شده من عموما بلن توی لان آنو مدتی بعد اورف عادت لر آنان لر بارو چون مثلا میمان گیت شد سام یه این داشو گیت شده خلاص من گه فرقی هست که بلنش لکن کوپن چه اینه بله دیمونه که بلند در کوپرا اشلی سوز آخری باید کوپرا چه بلسیس فرق تعلیم فشه رای خانم تمرش شد دلاره جمعش تمرش آخ بلنش لیم رخست لکن بلن کوبش لیم داوران کابل دو بلن کوبش لیم داوران کابل کوبش لیم من مش آتا بیش از باید بلنش بلن آتا بی بلن کم رایش لیم اول لر کوب کشوری خواز آخر که باید کم را کشوام از آتا بی بلن شنات لی شنقا
mana maroqli suhbatimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi har xil savollar keldi. Masalan, kimni tanlaysiz? Qaysi boshlovchini degan. Endi siz bilaman, odam ajratmaysiz, shuning uchun savollagan. Yo'q, bilasizmi, azizim, bunaqa narsa-da. Ano nima deydi? Ano odamchi, mana yana baribircha o'sha yoshimga taqalar ekan-da, menga ko'pincha voy, namuncha o'zidan kampir yasab olasiz deyshadi. Yo'q, kampir yasab olmadim. Men prosta taqqoslayman-da o'zimni, mana 10 yilga avvalgi fikrlashimi va hozirgi fikrlashimni tanlayman. Odamchi prinsipial bo'lish kerak emas ekan-da bu hayot. Ya'ni, yo'q, laziz emas Nilufar. Dish bo'lmas ekan. Qaysidir paytda Laziza kerak bo'ladi. Qaysidir paytda Nilufar kerak bo'ladi. Tushunasizmi? Qaysidir payt hayotingizda Laziza bilan sizga yaxshi bo'ladi. Qaysidir paytingizda Nilufar bilan yaxshi bo'ladi. Chunki hammamizni nima deydi, pluslarimiz, minuslarimiz bor va har bir inson bilan ham bizlarni qanaqadir bog'lovchi bir jihatlarimiz bor. Shuning uchun ham uni tanlasam, buni tanlasam hayotni oq-qoraga ajratgan insonlar uchun juda ham qiynaladi-da. Chunki prinsipial bo'ldi, men faqat uni deyman, yo'q faqat bo'lmas ekan. Hayot ana nima deydi, rang-baranglik bilan, rang-baranglik bilan qiziq ekan. Shuning uchun ham hayotda hamma narsa bo'lish kerak ekan, hamma rangli bo'lish kerak ekan, har xil insonlar bo'lish kerak ekan. Lekin siz o'sha qalbingizga qarab, kim bilan sizga yaxshiroq, kim bilan sizga nima deydi, xotirjamroq o'zingizni his qilasiz, mana shu insonlar bilan ko'proq vaqt o'tkazgingiz kelar ekan. Lekin nima deydi, tanlashda yo'q, men unaqa inson emasman. Bu savollar bilasiz, mana provokatsion savollar hisoblanadi. Ya'ni odamlar sizdan shunaqa gap olib, kimga durani nima deydi, sizni yaxshiroq ko'rsatmoqchi bo'ladi. Ko'rdingizmi? Nigora Karimova yoki Rahona Sena deyishgan. Mana qanaqa narsa, ikkalasi ham aktrisa, ikkalasi ikki xil xarakterdagi inson. Men Nigora Karimboyeva bilan o'sha aytganman, birinchi tanishganman va Nigora Karimboyeva menga o'sha aynan to'yga chiqishimga sababchi bo'lgan inson. Birinchi bo'lib menga Nigora Karimboyevaning to'ylariga borib kuzatardim men, keyin menga bir ikkita o'sha podvodka deymiz, boshlovchilar gaplarni yozib bergan Nigora. Nigora bilan keyin o'sha sport kanalidagi o'rtoqlar bilan hali hamon biz o'sha kichkina gapchamiz bor. Garchi o'sha yillar o'tib, hammamizning ish joyimiz o'zgargan bo'lsa ham, biz baribir o'sha sport kanalidagi bir 5-6 ta qiz bilan hali hamon birga o'rtog'imizda ko'rishib turamiz. Tug'ilgan kunda o'sha Istanbulga ham birga bordik. Nigora tug'ilgan kunini nishonlashga bordik Istanbulga. Shunaqa reja qilgandik. Shuning uchun ham nima desam ekan, agar muloqot borasida qanaqadir bir nima deydi, dardlashish, nima qilish borasida bo'lsa, Nigora bilan yaqinroqmiz. Rayhon bilan boshqacharoq o'rtog'imiz. Rayhon menga yoshlikdan aytardi, men uchun eng zo'r boshlovchi sansan. Chunki Jahongir ukasini ham to'yiga meni aytishgan. Biz faqat seni hurmat qilamiz oilaviy. Rayhon shunaqa deydi menga. Men Rayhonni juda ham kuchli aktrisa sifatida hurmat qilaman, o'sha aktyorlik mahoratiga tan beraman. Tushunasizmi, mana shunaqa narsa-da. Ana u yoki bu deyolmayman. Ular ikkalasi har xil inson, ular bir xil inson emas. Mana siz nima desam ekan, bir xil narsani qanaqadir bir-biridan qaysidir jihatdan farq qiladigan nimani taqqoslasangiz, u tushunarli. Lekin qanaqasiga siz ikki xil insonni, ikki xil olamni bir-biriga taqqoslay olasiz? Ular ikkalasi har xil inson. To'g'ri. Shunaqa narsa-da. O'zingizni kamchiliklar sezasizmi? Bilaman, nima deganingizni bilaman. Mana zo'r bir xil insonlar bor. Yo'q, men kamchiligim yo'q. Men hammadan zo'rman deydigan insonlar bor. Mani kamchiliklarim ko'p deydigan insonlar bor. Bu inson hali ham o'sha yosh bola pozitsiyasida qolgan insonda. Men o'zim kamchiligim yo'q, men zo'rman degan inson. O'sha hali ham yosh bola pozitsiyasidagi inson. Chunki yosh bola shunaqa, men zo'rman, men nima, men adamman, nima ishlaysiz, aybdorsiz, men yaxshi edim deydi yosh bola. Mana yosh bola pozitsiyasida. A katta inson katta bo'lgandan keyin har bitta inson bilish kerak. Yo'q, bu kamchilikda ham emas, bilasizmi, aziz, qanaqa narsa. Kuchli tomon tomonlarimiz va kuchsiz tomonlarimiz bor-da. Misol uchun, mana men qo'shiqchi bo'lgim kelyapti-da. Deb bor boshlayapman, lekin menga bu narsa berilmagan, tushunasizmi? Alloh tomonidan menga bu narsa yuqtirilgan, menga boshqa narsa berilgan. Va men o'sha o'zimdagi bor narsani rivojlantirib, bugungi kunda mana shu narsalarga erisha oldim. Lekin men qachondir san'atkor bo'lmoqchi bo'lganda, ana nima deydi, hech kim aytib bilmaydigan, aytmaydigan bir qanaqadir nima deydi, tushunarsiz joylarda yuradigan shunaqa safida bo'lib qolishi mumkin-da. Ya'ni o'sha odam o'zini kuchli tomonini bilib, shu narsani rivoj lanish juda ham muhim demoqchiman-da. A kamchiligiga keladigan bo'lsak, kamchiligimiz ham bir qanaqadir o'zimizni nima tomonlarimiz hamchi baribir tarbiyaga bog'liq. Qanaqa oiladan o'sha chiqqaningizga bog'liq, qanaqa qadriyatlar sizga singdirilgan, nima narsalar sizga o'rgatilgan, mana shu narsaga bog'liq-da. Ya'ni sizga oilangizda yolg'on gapirma, bu narsa yomon deb qilgan bo'lsa, siz boshqa odamlarning yolg'onini hech ham kechira olmaysiz. Ya'ni bu inson nima uchun shunaqa prinsipial? Chunki uning oilasida shunaqa narsa o'rgatilgan. Yoki bo'lmasa, u insonni qanaqadir xato qilsa, ota-onasi doimo qo'ygan bo'lsa, doimo uni jazolagan bo'lsa, inson boshqalarni ham kechira olmaydigan bo'lib katta bo'ladi. Nima uchun san hech kimni kechira olmaysan? Nima uchun san bo'ldi, hammadan darrov ko'ngling qolib ketadi, darrov xavf bo'lsa? Chunki uni shunaqa tarbiyalashgandek, bu narsaga ozgina chuqurroq kirib borish kerak. Ya'ni aytmoqchimanki, mana shu kamchiligimiz ham hammasini tagida bir qanaqadir sabab bor-da. Agar shu inson yaxshi ko'rsangiz, o'sha sababini tagiga yetib borishga harakat qilasiz. Agarda qiziq bo'lmasa, yo'q. Qiziq. Shkopingiz qiziq. Ha, shkopchi to'la-to'la nimalar? Dorlami? Dorlari ham bor. Yo'q, endi qo'yib yuboring. Shu paytida ko'rib qo'yman, nimadir bor ekan. Bu sizga berilgan nagradami?
ماشي نرس نقردم يودود سؤال ما سيك أبشر بويدس ما؟ يوالا نادن يقالم. هانو سلالة ما دم خارج. أنا بو أوزبكستان رеспوبليكا كونستيتوتسيا سيجرا بيشيلي قاعدين ما ب أوزبكستان بيلجسي كوكرك نشانه. من به اوزبکستان دولت خفصلی خزمت چگره قوشلار قماندانه دن استالیک نشان استالیک ما؟ کب تدبر لردش لگنده بو بسه اوزبکستان ملی علیمپی قومیتاسه اوت که ایلی اوتز یل بولده من بلا سکوب من اوتز داشتی که سو خلشتر بولده سادم کب نمالدش لیمه سپورت تدبر لردش لیمه شنوچنم اوله من ما دیده ارتا قلگین دورده که یقن همکار لیگه چون سزگی سمیمی من نداشت که بلده رمزه بشنو برشکن منگه شنو قنر سله با بارگان که من شنر سمیو دیسیس یو شنر سمیو این ده قمت بخواه یو منم امن قنر سله رم بار اوزبکستان بیلگیس مشنم بخنامه خانسوکسکی سال بخنامه نه قنر سله رم بار کوکران شاده بیام بی بخوان ارسال دیگه بی بخوان ارسال بات مخشه من اونو مدید این دن اونو مدید اوزبکستان ریسپوبلیک است خزمت کرسد که ارتیست یا که خلق ارتیست دیگه اونو هلرم یو دیگه من آده سیز گیتم دیگه سر بب خوالر بب خوالر هم یک خوابش تل اخسیس کره ها با قزم کپیل کس قزم کپیل کس لیکن انا اونو مدید ماشا غمار روش نباره که ترت تقص بوچه برسیس ما اولار تاشبقی یخش که قزق کردم اشتگم سشون ارسانه او چیلر اول بتو کورساتو بولرده ها باتر خای ما بو جایفا بارد بیام خاندانگه تشریف بیورده دی کورارده من یاشتگیم تاش آینه تاش آینه خم من یاشتگیم دن تاش باقی یقشگی قزی قردم اویم ده بر بروز ایلی تم اکیس ده چه تاش باقم بولرده اونه مثلا تاش باقلانه همه جای ده من کم دو چه تلگه بارسه منگه تاش باقب کلرده اوزم کورب قاسم تاش باقی ساتو لردم خلاص همه بلرده ده تاش باقی اخترشم من اوله سو اقلش لرده اوزم تابسم خلاص تاش باقی یه قردم که این تو مشکش قند میکنه آنمو تاش باقی لرده ترقه تو آرگل آنمو جب کلیک چم بده کو منو نیو رفت گنسه سم بولده اند ایرگه تی دی اند بلا بار مو تاش باقی یقش که بولده دیگل لده همه سن ترقه تو آرگل لده شما بیتی مش تاش باقی چم پاگم بیتی شون اصلا پاگم من بیم بس تاش باقی لرده که ترگی تن شون اقه یو ترگی کری مست نگه ترگی نما قلما نما تاش باقی بلاسم اند اول آشون هست اگه اند خوازی بنا قیشان میمن و همه نرس الله تا اول لریاش بگیم زده تاش باقی بو انانما بایلیگ بر رمز دیشارده دیش هنی تاش با کوب بسه باید لگین کوب بلر دیشارده دیش نخواه استگی شان بیرم ده این بو نظر خم مسن ما دیدو شو یاش دیده قاب کت کن بر بقی بالر بلسو برد مگه خنه قدر غایه گی شانو چن بلرده که این چلی بو نرسل ببولده میف لگین چونگم و نهایت بز آخر گیتب گلدیک انا ما بده چه پلاستینکا بو ishlaydi mi plastinkiz? Ishlaydi, ishlaydi. Oldin eski zamonlarda bo'lardi, sizdami? Patifon deyilardi, patifon deyilardi, ha. Ishlaydi. Yangicha varianti manimcha. Bu yangicha varianti, betki mana anu nima qo'ysangiz, fleshka qo'ysangiz bo'ladi, disk qo'ysangiz bo'ladi, plastinka ham qo'ysangiz bo'ladi. Lekin plastinkalar sotuvdi manimcha, bo'lsa kerak bormi? Menda bor eski plastinkalarni faqat topishim kerak, qayerda bor. Modern tokenlar bor. Bor, bor. O'sha eski nima san'atkorlar bor, men uchun bitta tog'amlarda o'zi yig'ardi, plastinka ishlardi, menga berib yuborganlar, mana shu patifonimni sotib olganimda. Bu necha pulga oldingiz? Bu bilasiz buni eski uyimdan faqatgina o'zimni shaxsiy narsalarimni olib keldim. Bu yerga misol mebel hamma narsa yangi qo'yildi, lekin bitta shuni ko'tarib keldim. Chunki zo'r ekanda, bu yangi ekan. Shu yoqadi menga, ha. Neobichniy antikvar ekan. Hech narsa bo'lmagan. Bu yurmaydimi, voy? Bu tepa qismi, tepa qismi yuradi. Chiroqlar yursa ham bo'ladi, ha. Yursa ham bo'ladi. Yo'mda kolesalar yo'q ekan. Yo'q, kolesiklari yo'mda. Sursa ham bo'ladi. Ketmas ekan menda. Yo'q, buni ham olib ketaman. Buni olib ketaman. Bu haligi joymi, balkonmi bu? Bu ikkinchi balkon. Hali ko'rganingiz birinchi balkon edi, kuxnadan chiqiladigan. Bu boshqami? Bu ikkinchi balkon. Bu yerda ham chiqargansiz-da unda? Nafas olgani qilsa bo'ladi. Bo'ladi. Endi hali yetib bizda qurilish ishlari davom etyapti. Hali xudo xolasa go'zal bo'ladi betlar, go'zal. Shovqin bo'lmaydimi sizga? Yo'q, yo'q, sizga xos shovqin eshitilmayapti, hech narsa yo'q. Hozir qurilish ketayotgan paytda mana shu yaxshi romlar bo'lsa eshitilmas ekanda. Reklamaga pul berishmadi, shu romni nomini aytmaymiz. Aytmayman. Bu kameralaringiz yo'qmi obodi? Mana. Bor? Turibdi. Hammasi muhrlanibdi-da. Ha, muhrlandi. Ketganimdan keyin sekin ko'rar ekansiz. Mana bu mana bu mamman, bilasiz. Voy, shirinligidan faqat sochidan rang boshqacha ekan. Endi topganini qilishganda. Nilufar sotib oldi Ivaning. Qo'g'irchoq varianti. Qo'g'irchoq varianti. Lekin hozir sochingiz cho'rni siniga bo'yasizmi? Bilmayman, o'sha shoxdoy nimaga bo'yab qo'ysa, o'sha bo'yab yuraveraman deyman. U stilistlarga pul to'laysizmi? Stilistlarimga? Stilistlarimga pul to'layman. To'laysiz. Qancha to'laysiz? Siz reklama qilasiz postoyanni. Reklama ham qilamiz, pul ham to'laymiz, har xil. Qayerdan pul olasiz? Qayerdir borganimizda Amanisha bilan, a, Motion Gate'ga borgan ekanmiz, Dubayda bilsangiz, Motion Gate degan nima bor? Park bor. Ha, o'sha yerda o'lgansizlar? O'sha yerda suratga tushganmiz, qaysi tur nimasida karuselda o'shani kelgan. Chiroyli ekan. O'shgan. U yoqda?
Bu yerda Misrga borganimda bir nima xullas. Unaqacha ko'p narsa olmagan. Qandi yengi ekanda, uy shunchi sekin-sekin to'ladi. Mehmonlar kelsa bitta-bittasini suv olib kelsa, olib kelsa to'lib ketadi. Souvenirlar olib kelinglar, aziz mehmonlar. Qolgan hamma narsa bor. Souvenir ham tilladan bo'lsin. Chiroyli bo'lsin, mana bu polka bo'sh polkalarni to'ldirishim kerak hali. To'xtarona. Xohlasa tadbirlar qilsangiz, bizni taklif qiling. Biz albatta mehmon kelamiz. Xohlasa. Bizdan ko'yingiz to'ldimi? Mana ko'ring, sizni biz qiynamadik. Hech narsangizni yoymadik. Yo'q, gap nimada emas. Endi men o'zim televideniya sohasida ishlaganim uchun, men syomka jarayonlarida ishlaganim uchun, bilasizmi, doim ochi uyga kelsachi, operatorlarga svet yoqmaydi. Birinchidan min tanuniqi nimalar olib kelishadi? Har xil moslamalar, uskunalar olib kelishadi. Keyin, "Men tez sursam mayli, men tez sursam mayli" deb uy ichi perestanovka qilishadi. Asab ketadi shunaqa narsalar. Men jag'lim chiqadi. Keyin eng qizig'i oxir to'g'ilapam ketishmaydi. Shu bo'yicha qoladi. Keyin o'sha to'g'ilashingiz kerak. Ko'ringiz, hamma yog'ingiz toza, to'g'ri, hech narsangiz o'g'irlanmadi. Hech narsangizni olmadik. Endi kameralarni ko'rib chiqaman. Ha, ko'rib chiqish kerak. Va eng oxirgisi esa Laiza Shokuz kanaliga tilaklaringiz. Nima, Laiza Shokuzga to'yingizda borib yeta olmagan tilaklaringizni bildirmoqchi bo'lgan tilaklarimmi? Baxtli bo'ling, saodatli bo'ling. Nima deydi? Mana siz ham oilaviy hayot nimaligini tushundingiz. Avvallari men o'sha qahramonlaringizga baribir nima deydi, turmush ko'rmasdan savol berish boshqacha-yu. Oilaviy, ya'ni o'sha hayotni bilganingizdan keyin o'sha achchiq tushkunlarni baribir bo'ladi-yu, baland pastliklar nimalar hal bo'lmadi. Sizlarda hali yo'q, turmush o'rtog'i videoni men davom etyapti-da, hali sizlarda asal oy davom etyapti-da. Xudo xolisa yana xudo xolisa ketish niyatimiz bor. Bir ikkita syomkada qolmasak, ko'pimiz hamma yozyapti-da. Erga tegandan keyin san tinchib qolding. Biz san ko'rsatuvlaring ko'ramiz. Keyin oyjon ko'rdiradi kommentariyalarni. Hozir endi hamma san aybdor deb biladi. Hamma muxlislar samon ko'rib qo'yadi. San deb bu intervyu qilmayapti deb. Unaqa qilma o'g'lim, intervyuga borsin. Har holda qiziq narsalar qiladi. Zerkarli intervyu bo'lmasin, qiziqarli bo'lsin deb onamni qaynonam o'zlar aytdilar. Chach mana. Mayli, ijodiy va kamoliy tilayman sizga. Yaxshi, qaynonam bor ekanlar. Ilohim oxirigacha bo'lsa, xudo xolisa shirinashagan farzandlarni ota-onasi bo'lib yuringlar. Zo'r-zo'r ko'rsatuvlar qiling, ijoddan ham charchamang. Va yana bir qanaqadir yaxshi, chiroyli loyihalar ustida suhbatlashamiz degan umiddaman. Sizga ham kattakon rahmat. Sizga ham baxt, saodat, omad. Rahmat. Tezroq turmush o'rtog'ingizni bag'irlarga bosib, xudo xolisa bag'irlarga bosib, bag'irlarga bosdirlar. Yanada baxtli bo'ling. Rahmat. Chunki baribir turmush o'rtog'ingiz yoningizda bo'lsa, baxtiyor bo'lasiz-da. Boshqa narsalar ko'zingiz ko'rmaydi, hattoki milliard milliard pullar bo'lsa-yu, turmush o'rtog'ingiz uzoqda bo'lsa, ma bir odam xafa bo'ladi. To'g'ri.